Shu desang, PlayStation'da bir basharangni yorib qo'ysan. 10:00 ga. Men unaqa kar kar fir fir qilverasan. Man o'zi yutaman, man chempionman chunki. Man yutadigani yo'q. Unaqasi Yo'q. bo'lmagan, san yutgan kuning bo'lmagan. Qaysi birlaring дух ing yetadi men bilan PlayStation o'ynashga? Sani ham, sani ham. San tagidagi O'tgan gal Abilga o'zi yutqizib, uyingdan pul olib kelib to'lab ketgani esingda yo'qmi? Xohlasang tez yutib qo'yaman. Sani Paxtakorda ham yutib qo'yaman, tushundingmi? Ha, брачка, дух ing yetmayaptimi? Zo'ri bormi, zo'ri? Bu yoqni yetmayaptimi? Qo'ying, aka. Nimani qo'yadi? Yur. Mana shu patingni choq choqqa yulib. Shu payt boraman. Voy, yomon mazgi odam ekansan. O'ynaysanmi, давай? O'ynayveraman boshlab turib. Bir haftacha shoximda yurishdan o'ynaysanmi? Man vashi ketaman. Qalaysan? Hozir shoshmay tur. Okey, yaxshilik gapirib bering bitta. Gapir, gapir. Kimman man? Shohim. Ha? Shohim. Malaroy. Shohim. Qisib yur, tushundingmi? Bir haftadan keyin yana karillash boshlayman.